Boqqa kirsam maylimi? Gullar tersam maylimi? Adam oyim singlimga pechenye pishirsam maylimi? Mayli, mayli. Bu uyda man pishirmasam, boshqa hech kim pishirmaydi. Qo'llarimni gul qilib pishirib beraman. Eritilgan sariyog', shakar, tuxum aralashtiramiz. Orqasidan vanilin solamiz, un solamiz va ozgincha kakao. Yaxshilab aralashtirib, xamirimizni qoriymiz. Bunaqa pechenye yeb semirib ketmasam bo'ldi. Voy, chiroyli mana. Endi limmaterla qarab turinglar. Bu nozik ish. Xamirimizni dumaloq dumaloq qilib chiqamiz. Chuchvarani xom sarama deyishadi-ku. Men pechenyemni sanab tashladim. Va ustidan M&M's quyamiz. Shu bilan issiq pechkaga qirg'izib yuboramiz. Bir pas sabr qilib turasizlar, keyin pishadi. Ungacha men puzrikli sut tayyorlayman. Voila, pechenyemiz tayyor. Chiroylimi, yoqdimi, красавица mi?